Fiqh ilmi tarixi. Fiqh ilmining tarixiga nazar soladigan bo'lsak, islomning avvalgi davrida tafsir, hadis, usul fiqh va boshqa ilmlar kabi fiqh ilmi ham alohida ilm shaklida ajralib chiqmaganligini ko'ramiz. Dastlab Makka mukarramada 13 yil davomida asosan aqidaga oid oyatlar nozil bo'ldi. Keyinroq ayniqsa Madina Munavvaraga hijrat qilinganidan so'ng shar'iy hukmlarning tegishli oyatlar ham nozil bo'la boshladi. Ularning hammasi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hali ko'paymagan musulmonlar jamoasiga o'qib tushuntirib berar edilar. U vaqtdagi musulmonlarning deyarli barchasi arablar bo'lib, arab tilini nozik joylarigacha yaxshi tushunar, Qur'oni Karim oyatlari va Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarini mutlaqo qiynalmay anglar va ularga amal qilar edilar. Mabodo ba'zi tushunmovchiliklar bo'lsa, darrov Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning o'zlaridan so'rab olar edilar. O'sha vaqtda sahobalarning sodda hayotlaridagi asosiy ishlari ham shundan iborat edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak hayotlarining oxiriga kelib, Qur'oni Karim oyatlari nozil bo'lishi nihoyasiga yetib qoldi. Keyingi bosqichdagi oyatlarning aksari shar'iy hukmlar xususida edi. Ma'lum vaqt o'tgach, turli qabila va yurt odamlari islomni qabul qilishdi. Yangi musulmonlar qarshisida deyarli 23 yil davomida nozil bo'lib to'plangan oyatlarni o'qib o'rganish, ularga amal qilish, shariat ahkomlarini o'z hayotlariga tatbiq qilish vazifasi turar edi. Tabiiyki, yosh sahobalar o'zlaridan kattalardan, yangi musulmonlar avvalgilaridan shar'iy masalalarni so'ray boshlashdi. Bu ishlarda ba'zi sahobalar o'z ilmlari, topqirliklari bilan boshqalardan ajralib chiqdilar. Ulamolarimiz fiqh ilm bilan mashhur bo'lgan sahobalardan 4 xalifani Abdulloh ibn Mas'ud, Abdulloh ibn Umar, Abdulloh ibn Abbos, Abdulloh ibn Amr ibn Os, Zayd ibn Sobit, Oysha onamiz roziyallohu anhum va boshqalarni misol qilib keltiradilar. Shuningdek, Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam aholisi musulmon bo'lgan uzoqroq yurtlarga, o'sha yerdagilarga shariat ahkomlarini o'rgatish, ularning hayotida oriz bo'ladigan masalalarni hal etish uchun o'z vakillarini yubora boshladilar. Muoz roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni Yamanga yuboryotib, u yerda senga bir masala oriz bo'lsa, qanday qilib hukm chiqarasan dedilar. Allohning kitobi ila hukm chiqaraman dedim. Allohning kitobida bo'lmasa-chi dedilar. Allohning rasuli sunnati ila dedim. Allohning rasuli sunnatida ham bo'lmasa-chi dedilar. Fikrim bilan ijtihod qilaman, sustkashlik qilmayman dedim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'ksimga urdilar va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning vakilini, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni rozi qiladigan narsaga muvaffaq qilgan Allohga hamdu sanolar bo'lsin dedilar. Ahmad rivoyat qilgan. Deyarli barcha hadis kitoblarida keltirilgan ushbu mashhur voqea asrlar davomida faqihlarimizni yangidan yangi ilmiy cho'qqilarga, izlanishlarga chorlashi bilan birga Qur'oni Karim oyatlari, boshqa hadislar bilan bir qatorda fiqh ilmiga hujjat va dalil ham bo'lib kelmoqda. 1-hijriy asrning ikkinchi yarmi va 2-hijriy asrda islom dinini dunyo bo'ylab keng tarqatildi. Arab bo'lmagan turli xalqlar ham musulmon bo'ldilar. Tabiiyki, ular o'zlariga Qur'oni Karim oyatlari va Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlaridan shariat ahkomlarini chiqarib, tartibga solish imkoniga ega emas edilar. Bir tarafdan til bilmaydilar, qolaversa ilmlari yo'q. Nima qilish kerak? Bilganlaridan so'rash kerak. Shunday qilib, asta-sekin kishilarga diniy hukmlarni o'rgatadigan
ularning savollariga javob beradigan kishilar ajab chiqa boshladi. Keyinchalik sharoit butun boshli kitoblar taklif etishni, masalalarni jamlab bayon qilishni ham taqozo qilib qoldi. Bu haqiqatni xalifa Ja'far Mansur va Imom Molik oralarida bo'lib o'tgan hodisadan ham bilib olsak bo'ladi. Imom Molik ibn As yoshliklarida Ja'far Mansur bilan birga o'qigan ekanlar. Katta bo'lganlarida yo'llari turlicha bo'lib, Imom Molik ilmda, ayniqsa fiqhda ulkan allomalik darajasiga yetib, hammaning hurmatiga sazovor bo'ldilar. Og'aynilari va hamdarslari bo'lmish xalifa Ja'far Mansur Imom Molik bilan majlis qurdi va u kishiga yaqin orada men bilan sendan bilimliroq odam yo'q, o'zing ko'rib turibsan, men ma'naviy ish, ya'ni xalifalik ila mashg'ul bo'lib qoldim. Sen odamlarga diniy ishlarni yengillashtirib bersang, dedi. Imom Molik rozi bo'ldilar va Muvatto nomli kitobni taklif qildilar. Yanagi haj mavsumida Muvatto kitobi bilan tanishgan xalifa Ja'far Mansur qoyil qoldi va Imom Molikka juda yaxshi qilibsan. Agar xohlasang hamma odamlarni shu kitobga jamlayman, dedi. Imom Molik yo'q, unday qilma. Rasulullohning sahobalari hamma yoqqa tarqalib ketishdi. Ularning har biri o'zi bilan yaxshilikni olib ketdi, deydilar. Ushbu qissadan ko'rinib turibdiki, o'sha davrda hatto davlat boshida ham kishilarga fiqhiy ko'rsatmalar majmuasi lozimligini anglab yetgan ulamolar, jumladan Imom Molikdek zabardast olim ham zaruriyatni tushunib yetganlar. Shuning uchun ham islom olamining turli joylarida fiqh ulamolar yetishib chiqa boshladilar.